G'oya, tashabbus, birdamlik. Zero mana shu uch so'z bir maqsad sari mujassam bo'lar ekan, hududlardagi o'sish sur'ati ortaveradi. Joriy yilning 18-may kuni Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi 75-chi sessiyasining yalpi majlisida davlat rahbari Shavkat Mirziyoyevning taklifiga ko'ra Orol dengizi mintaqasini ekologik innovatsiyalar va texnologiyalar zonasi deb e'lon qilish to'g'risidagi maxsus rezolyutsiya qabul qilindi. Shu munosabat bilan Madaniyat vazirligi birinchilardan bo'lib tashabbusni qo'lga oldi va Madaniyat karvoni shiori ostida Toshkent Orol rallisini tashkil etdi. Qariyb bir hafta oldin shaharlar aro yo'lga otlangan madaniyat karvoni Qarshi shahriga yetib keldi. Ularni katta xursandchilik, harbiy orkestr va karnay surnay sadolari ostida munosib kutib olindi hamda Madaniyat vazirligining bosh mutaxassisi Otabek Olimjonov Qashqadaryo viloyatida o'ziga xos yangilik bo'lishini aytib o'tdi. Madaniyat karvonimiz 21-may kuni boshlangan. Toshkent shahridan yo'lga chiqdik. Yo'limizda Samarqand kutib oldi. Samarqanddan keyin Buxoro shahri, undan keyin Buxorodan Xiva, Xivadan keyin Nukus, Orol bo'yini aylanib, Orol ichigacha kirib, o'sha suvlarigacha kirib, keyin qaytguncha 50 qalaga kirdik. Va shu 50 qaladan mana shu madaniyat karvoni challenge'ini Qashqadaryo viloyatiga to'g'riroq Shahrisabz shahriga, o'sha maqom shahriga jo'natishdi. Va mana shu tez kunlarda Qoraqalpog'istonning maqomchilari yo baxshilari hammasi yaqin kunlarda Qashqadaryoga kelib qolishadi. Shuning uchun nima Qoraqalpog' xalqini Qashqadaryoda kutib turinglar. Mashinalarni ko'rinishidan ham sezilib turibdi, Orol bo'yidan kelyotganligi. Ha, mashinamizni endi birikta shoferlarimiz yuvishdi yo'lda. Endi men vaqtim ham bo'lgan yuvishga. Mana shu Orolli shuvurlari bilan, tuzlari bilan to'g'ri kirib kelyapmiz. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati, Turizm va sport, Ichki ishlar vazirliklari, O'rmon xo'jaligi davlat qo'mitasi bilan hamkorlikda og'ir ekologik hududda yashayotgan aholiga amaliy yordam ko'rsatish, ularning kayfiyatini ko'tarish, ruhiyati, dunyoqarashini o'zgartirish maqsadida tashkil etildi. Nukus shahri, Qoraqalpog'iston Respublikasi Madaniyat vazirligi madaniyat karvoni bayrog'ini Qashqadaryo viloyatiga topshirdi. Endi bu hozir boshlangan challenge 1 yil davomida davom etadi, chunki har bitta viloyat o'zini madaniyatini boshqa viloyatga borib ko'rsatishini kutib turibdi. Bu bizga nima beradi? Bu albatta masalan Andijonning bir yosh yigitchalari, qizlari Qashqadaryoning madaniyatini ko'rsin, yoki masalan Qashqadaryo Qoraqalpog'istonniki ko'rsin. Hamma mana shu respublikamizni viloyatlarini bir-biriga tashrif bilan tashkil qilib, bu bilan o'sha madaniyat karvoni degan brendni ko'tarib olamiz va respublikaning ichida o'sha ish turizmi va boshqa viloyatlarda targ'ibot masalasini kuchaytiramiz. Bugungi kunda 7 avtomobildan iborat madaniyat karvoni respublikamiz bo'ylab ezgulik va yaxshiliklar sari ildamlamoqda. O'z navbatida mazkur karvon viloyatlar o'rtasidagi madaniyat turizmini yanada keng rivojlanishiga ham turtki bo'ladi.